Qancha kunlar qazo bo'ldi, jonimizga jazo bo'ldi. Qancha kunlar qazo bo'ldi, jonimizga jazo bo'ldi. Bizdan kimlar rizo bo'ldi, egamizga nima deymiz? Bizdan kimlar rizo bo'ldi, egamizga nima deymiz? Iymon azim daraxtdir xo'p, yaprog'idan mevasi ko'p. Iymon azim daraxtdir xo'p, yaprog'idan mevasi ko'p. Shoxlarini sindirdik xo'p, egamizga nima deymiz? Shoxlarini sindirdik xo'p, egamizga nima deymiz? Kapalakka qo'l bermadik, chumoliga yo'l bermadik. Kapalakka qo'l bermadik, chumoliga yo'l bermadik. Dil olmadik, dil bermadik, egamizga nima deymiz? Dil olmadik, dil bermadik, egamizga nima deymiz? Qancha kunlar qazo bo'ldi, jonimizga jazo bo'ldi. Uyg'ongimiz kelmas sira, ko'zimizni bosgan shira. Uyg'ongimiz kelmas sira, ko'zimizni bosgan shira. Borgan sari ko'nglim xira, egamizga nima deymiz? Borgan sari ko'nglim xira, egamizga nima deymiz? Shayton buncha sohib jamol, qonimizda topar kamol. Shayton buncha sohib jamol, qonimizda topar kamol. Hayotimiz bitta savol, egamizga nima deymiz? Hayotimiz bitta savol, egamizga nima deymiz? Qancha kunlar qazo bo'ldi, jonimizga jazo bo'ldi. Biz hozir Hotamjonda loyihasiga ketyapmiz. Tug'ilgan kunda o'tkazdik. Sen yetim emassan loyihasi. Sen yetim emassan loyihasiga ketyapmiz. Mana dugonam yonimda. Yaxshimisiz? Tug'ilgan kunda tugatdik. Jannatga oshiq kanalining ashaddiy obunachilari. Mana Assalomu alaykum hammalaringizga. Mana Mehnatobod. Mehnatobod mana. Mana. Orqada endi mana jigarlar. Ha, rulda ham nimada Syomka qilyapman ham. Orqada qizlar mana. Hozir Glanni yo'ldan ketsiz kerak, chap qo'lga. Chapga kiraman. Ha, chapga. Xo'sh, men ham shu YouTube'da ko'rayotganim. Nima qildi? Bordim, ishladimi? Mana Mehnatobodda. Ishlayaptimi? Ha, yaxshi. Hozir mana shu atrofda maktab bor. Ha, uncha uzoq emas ekan-a? Uzoq emas, sizlardan kelganda oson yo'l. Xo'p, endi kamerani o'chiramiz. O'zimda Keyin davom etamiz. Qadrdonlar, Assalomu alaykum. Mana biz Mehnatobodda Hotamjon bilan Rustamjon sen yetim emassan proyektiga farg'onalik dugonalar bilan keldik. tashrif buyurdik deng. Tashrif buyurdik. Ish qizg'in. marojnamizni yeb olib tenkiring. Yo'q, marojni yema bo'lmaydi endi, iloji yo'q. Mana qadrdonlar ko'ryapsizlarmi? Marojni yeymiz deyishyapti.
chiqaringlar endi, bo'ldi endi. Marishdan salapani mana. Biz ochib olibmiz-da. Tayga tashab qo'yur. Bolalarni chaqir, mana narsalarni olsin. Assalomu alaykum. Hormanglar. Yaxshimisizlar? Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tuzimisiz? Charchamasdan. Jannatga oshiqsizmi? Yaxshi. Biz shu yerda mana Asakadamiz, Xudo Ana xohlasa. shuda biz ham oqtarib keldik. Alaykum assalom. Qanday sog'lik yaxshimi? Katta xotamjonsiz. Assalomu Yaxshimisiz? Ana ko'k paketam, etit. Otamjon, paketim. Ha, shu ko'k paketam. Hammani qo'li invalid. Ana shu o'sha ko'kni oling. Ana shu paketni. Oilalarni cholinglar endi bularga jichcha haftada 2 ashula aytib ketadilar endi. Qanday keldinglar? Hozirda. Ojonalar qalay? Allohga shukr, mana yana hormanglarga kelyapmiz-da. Ojonalar Farg'onadan bizga Asakaga mehmonchilikka kelishimiz. Mana biz sizlarga kelyapmiz endi. Mana doirani olinglar. Mana onda. Hozir o'chiramiz. Mana qizlarjon, qo'lida doira. Tug'ilgan kunda davomini shitda. Qani kimmi? Manzur ichga. Siz bitta bola yonida o'tirasiz. Ma'budan Ha. aysizlar mana fotoatroplar Mustamjon loyihasini vaqtlarni kelyapmiz. Qani bu flaytchi loyihani ulashyaptimi, ha? Hormanglar yigitlar. Bitta qo'llariga bering, erib ketadi. Aqlni bilasa dedi, esimdan chiqdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Shetga ham oqtarib keldingizmi? Hormanglar hatamda. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Bugun ota-onalaringiz Shukrona kunida asakalik do'stimiz, dugonamizni o'sha yerga keldik. Bir o'li shu kelganimizda Ketding, men bilaman dedim. bilaman yo'li ketdik deb kelyapmiz. Endi topgan tutganimizni olib kelyapmiz. Sizdan berayotganlar pit shekilli. Qachida bo'lmayapti obunachi. Dam olib jicha ishlamasa. Sizlar bu yerda o'tiribsiz. Xo'p, ojonalar ma'ruza berib olish. Ha, bitta. Erkatmasin qo'limdan. Assalomu alaykum teringlar. Assalom Rustam hoji, qalaysiz? Yaxshimisiz? Zemisiz, charchamang. Yaxshilarmi? Charchamasdan. Alaykum assalom. Mana yana charchamaylar. Yaxshi keldinglar. Charchamasdan. Rahmat. Ajoylar sog' bo'lsin. Otam-ku, yaxshimisiz? Ana Uzun ko'rinadi deb. ma'ruza berib yuborishdi. Magazinchi o'zi biladi. Rustamdek aziz dedi. Suvga to'xtadik. Marojda qo'shib berdi. O'zlariga aytib taniydi deb. Nadami? Ha. Adres so'radik. Rustamjon, bugun mana bu otangizni Shukrona kunlari. Asakada cho'ntak choyxonasini yonida Sita mozor bor ekan, o'sha yerga keldik. O'sha yerga kelib, yerda rosa konsertlarni qo'ydik.
Tartibchilar o'yinchilarni qilib, keyin men shetda dedi, nima bor dedi. Xabarlarga yaqin. Sen yetim emassan. Loyihasi maqsaddan yaqin dedi. Shunday borsak bunga o'ylar dedi. Yana bordim. Magazinchidan so'rasang, mendan to'g'ri tushsanglar dedi. Men ona dedim, bildim dedim. Topdim dedilar. Topdim dedim. Xo'p, endi birinchi o'rinda mana shu opingiz tabriklab qo'yasizlar. Obunachilar sizlarni tabriklab qo'yinglar. Matluba xonim yoshlardan yana bittasini, ikkitasini ko'ravering, davay. endi Men sizlar xuddi bolamdek ko'raman-da, bular men tanishmaydi. doim aytaman Matluba Toshmatova Layt deb yozib yuboraman xolos. Mana shu opingiz mana shu Men asakalik opingizniki. Mana bu Cho'ntay songlari. mana qizlarniki ozgina bo'lsa ham bino o'tirishida. Sizlarga so'rayman, o'xshab bo'laveradi. 10 oy bo'ldi ozgina kelishganiga. bo'lsa ham qo'shnilikka. Endi mana shu yerga kelib sizlarni oqlab o'tib kelsak noto'g'ri bo'ladi deb topgan tutganimizni oldingda keldik. Yo'q, turinglar. Xudo xolasa biz ham katta ish boshlab olganmiz. Obunachilarimizga ishonib. Loyiha. To'rtta yetimlar uchun, yetim bor oilalar uchun yuqlayapmiz, xudo xolasa. Mana o narchekada birinchisi, keyin mana shu akamlar ikkinchisi. Mana Omadjo'lar o'zi mana TikTokda ko'pchi obunachilar. Ikkinchisi, yana to'rtinchisi qilib ketdi oilaga qilib. Yozishyapti kommentariyaga. Yakson haligi bolalarni ko'rsatsanglar, может быть, ashimga qarab pulni ko'proq tasharmiz deydi. Men deyapman. Ular qaysi nechta loyiha bor? Eng haligi nima deydi? Muhtojlariga beramiz deb aytayapti. Yana tushunmasdan odamlar yozyapti. Men deyman. Endi bizda bunaqa bo'lmagan. Hamma ko'rib bersan, o'rganib qolgan. Odamlarni ham to'g'ri tushunish kerak. Endi shuncha odam Alloh uchun endi lekin ko'rmasdan turib ham ehson qilyapti. Bitta proyektni finalini qilib bo'ldik desam, Murod Hojoni 8 ming dollarga yer olganmiz-da, to'g'risi. Alloh rozi bo'lsin. Yerni egasidan ham. O'tib bergani uchun ham rahmat. Haqiqatan rosa issiq ekan. O'zi yerni o'zidan 4 ming dollar ehson qildi. Yerni egasini onasi kasal ekan. Rahmat o'shalarga ham sog' bo'lsin. Birlariga ming bersin, minglariga Shani yarmini pulini berganimizda ham shani hozir qandoqchilikqa ehson qilmaydigan vaziyat o'zi. Lekin shani bular yarim pulni bersanglar ham o'tkazib deb o'zimiz nomimizga o'tkazdik. Endi qolganini sekin ish qilaveringlar, beraverasizlar degan. Baribir tezroq uzib qo'ysak, hali biz ham xotirjam ish qilamiz, qo'llab-quvvatlab tursalar deganmiz endi. Ularga keyin odamlar qo'llab-quvvatlayapti lekin. Xo'p, Jannat Toshxo'p kanalini ham mana shu obunachilari o'tgan safar biz borganimizda bizga aytmabsiz, bizdan pul jo'natib yuborardik deganlar bo'ldi-da. Kartaga tashlab berardik deganlar bo'ldi o'shancha. Endi Xudo xohlasa, bu safar ham aytishadi, bizga indamay ketibsiz deyishadi, lekin yana kelamiz. Mana shu jamoamiz qancha to'plasa, tashlasa, yana olib kelib beramiz. Uyga kimata kelamiz, Zohjona. O'tdi-uyda Ko'rganda kelamiz. Mayli. Kelaveramiz. Xizmatga kelib Anjanga ham 2 marta bordilarizku. o'shada. Sizlar obunachilar. Xudo xolasa guvoh tursalaring, duoga insonlar ko'p. Tez kunda tugatib yuboramiz. Xudo xolasa. Alloh avri bersin, moyibidan bersin. Ertaga bitolar bo'lib qoladi, keyin g'ishiga ataka qilamiz. G'ishi bo'lib qoladi, shtomni qilib qilib olamiz. Xudo xolasa inshaalloh. Xudo xolasa. Xo'p, mana sizlarni ko'rib turganlarda ham bir chiroyli so'zlaring bo'lsa gapirib qo'ying. Laytlarni bosib, ehsonlari bo'lsa bemalol tortinmasdan tashlayveringlar. Mana ehsonni joyi, Xudo xolasa. Inshaalloh. Sen yetim emassan deb nomlaganmiz obunachilar, chunki bega keladigan bolachalarda shu boquvchisi yo'q, dadasi yo'q, bunaqa uyi yo'q. Xudo xolasa shu xursandchiligiga birga sherik bo'lamiz. Qo'llaringdan kelsa ozgina yordam qilinglar. Mehr ko'zda kanali, Otam toy kanallarida Xudo xolasa kunli mana shu yerda ishlar ketyapti. Qo'llab-quvvatlab turasizlar endi azizlar. Inshaalloh qo'llab-quvvatlaymiz. Bizni zo'r nimalarimiz bor inshaalloh. opam qo'li chiqib qolmagan. Yo'q. Mana ko'rmaysizmi qo'lda endi o'tgan yili sinovdi-yu. 3 marta. Yana bir yil Ko'rsatyapti. yana sijib turibdi-da endi.
Brilliant takılsın deyapti-da, brilliant takılsın. Shunda meni o'rganib Bilmaysizda ozoni. Tanam bilmayman. Ko'ryapti faqat. Nimalar ko'payib ketganiga kelin qizlar olib qo'ymasin deb ashkina qilmoqchi. Tillolar mana shu yerda tillo brilliantlash yerda. Xo'p, endi Bo'lmoqchi. Halaning tepasida turibsizlar ekan. ustalar qani? Shu yerdan marojnalarni yesa, bir dona qo'shib aytaman. Bizda yana kasbimiz. Aytmasak bo'lmaydi, o'ynamasalar. Doiralar davolaringlar dedim-da. Hozir bodirasa ular kaset qo'yishdi. Yaqinda o'rni olishdi, tabriklaydi. Mukofotlarni. Juda xursand bo'lganlar. Ha, endi baribir bizga birinchi. Bu ikkinchisi. Juda xursand tabriklaymiz, ilohim. Bundan Obro' yomon. Obro' yomon bo'lsa, Marojnalarni yeb olsa, omlashga kuzatmaymiz. Assalomu alaykum. Hurmatli obunachilar, yaxshimisizlar? Mana xo'janomlar kelishibdi. Vashitlar olyapti. Tanjonlaring sog' bo'lsin. Kim nima desa desin, lekin mana hozirgacha biz issiqda turibmiz, adovimizni yeyapmiz. Bu oson ish emas-da. Tanjonlaring sog' bo'lsin, mehnatlaring rohat bo'lsin. Azizlar ko'rayotganlar, albatta obuna bo'lmaganlar Rustamjon nima? Mehr ko'zda. Mehr ko'zda. Ha, yangi u. Ha, o'shada hammani gangit bo'ryapsiz. Meni ham gangit bo'ryapsiz. Yo'q, kanallarni ikkitadan qilib qo'yganmiz hozir. Rustamjon TV, Mehr ko'zda, Xotamtoy, Toybola. Ha, Toybola. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lamiz. Keyin Xo'jonam kanallari bor. Mana shu kanalga ham obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Mana qilayotgan mehnatimizni ko'rib, uyda o'tira olmasdan kelibdi. O'shada. Oson emas, Farg'onadan mana 150 kilometrmi? Ha, pashti 1,5 soat, 2 soatlik yo'lmi? Shunaqa. Ha, Sherali akamlar kelganda kecha ha. yo'lda qiylanib ketdik deb. Yo'l qiyin endi. Qiyin. Ilohim, duo qilmasizlar. To'rtta xonadonni boshlab olgan. Ha, ilohim Alloh kuch-quvvat bersin. Yuringlar. Endi kalta kelas yo'qmi? Kalta kelas. Ha, mana. Ha, Xotamjon, sizga yozib turaman, o'qiysizmi? Xo'p, sizlar bop qo'shiqlar, ustalar. Ketdik, qani? Men chappa chop turaman endi. Mavluda, sizlar baqa o'tinglar. Men aqda olaman. Kelinglar endi. O'tinglar. To'riga. Ha. Men videoga olaman. Olar videoga olaverami? Ha, olaveringlar. Bo'ldi endi, ko'p ketmanglar endi. Sastav yaxshilab o'ynashsin. Rustamjon, qayerga ketyapsiz? Hofizlar ham o'rnashish kerak. Ana. 1 2 3 ketdik. Pasha kirib ketdi og'ziga. Ketdik. Ha, Rustamjon, ha. Rustamjon. Ha. Ha.
Sizlar o'yinga tushinglar. Dunyo ko'radi, bemalol kelaveringlar, o'ynaveringlar. Olmas ekan sizlar. Yo. Video yopdi. Ha! Ha? Ne oldu? Çapın. Bu. Tanjoylar sog' bo'lsin. Assalomu alaykum. Ozgina motivatsiya oldilaringmi? Albatta. O'z kelishinglar o'z motivatsiya-yu. Uylarni buzdiganda o'zi yigitlar endi, haqi ishimizga yo'q. Ya biz bu ustalarni uflatyapti. Navbatma-navbatda hammamizga rozi sig'mayapmiz. Almashib. Hammalar tinch bo'linglar. Hojilarga duo qiling endi, chiroyli. Qani salqinga o'tib oling hozir. Keling baqa. Yo, bismillah. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Parvardigorim yo Robbim Alloh, 18 ming olamni yaratgan Allohim o'zingga hamd va sanolar bo'lsin. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga durud salovatlar bo'lsin. Boshlagan ishinglar Allohim o'ngidan kelsin. Ehsonchilar juda ko'paysin, ishinglar bardavom bo'lsin. Tez kunlarda iloyim nima deydi? Final to'ylariga kelishlikka Allohim ro'zay nasib aylab, topganinglarga Alloh fayz va barakotinglarni bersin. Bola chaqanglarga bosh bo'linglar. Qo'shganinglar bilan qo'sha qaringlar, ko'p yashanglar. Nimaki niyatda yurgan bo'lsanglar, niyatinglar amalga oshsin. Biz ham tilakdoshmiz. Alloh hammamizdan rozi bo'lsin. Rabbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azabannar. Rahmatga arhamar rohim. Alloh akbar. Rozi bo'linglar, tinch bo'linglar. Nihoyatda mehr oqibatli xalq. Aziz birodarlar, qadrdonlar, ko'rib turgan bo'lsalaring, kelinglar. Bir oyga qolmasdan to'ta uyda bitib boringlar. Bir oyga Bizlari yoriq bo'lib sen salom. yetim yemasdan finalini tezroq Loyihasi. loyihasini tugatishga harakat qilamiz. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sog' bo'linglar, xayr. Ha, yashang. Ha. Matlab opa noningiz yarim bo'ldi. Voy. Xotanjon, siz ham usulda ushlayapsiz lekin. Men oldin qiziqardim, lekin keyin Qiziqmay bo'lgandim. Misol doiraga qiziqqanman, udarniga qiziqqanman, muzikali mataka berishganki, ani Toshkentda o'zimizda. Keyin borib endi uydagilar shunaqa pianinoga berishgan. Men uni chalishni yomon ko'rardim pianinoni. Pianino darsidan chiqib, udarni darsiga eshik oldidan masalan bo'lganmiz. Kuzatib turardim-da, childirma cholish o'sha doira udarnichilarda kuzatib turaverardim, lekin pianino darsiga kirmasdim. Balki o'shanda o'sha udarnikkanmi, doiraga ham berishganda hozir katta sostavlarda Ya. Aytmadingiz, folklorga doirachi bo'lamidim. Ajoylar bilan yomon. O'shada Samarqandga ham 3 kun bo'lib keldik-ku. Mayli, sog' bo'linglar. Bo'pti. Endi biz Farg'onaga yo'l oldik.
bo'linglar, Xo'p, kelinglar. mayli. Salomat bo'linglar. Hammalariga Alloh kuch-quvvat berib, yuzlaring yorug' bo'lsin. Allohim sizlarni pardai panohida asrasin. Amin. Mana shu sizlarga qilayotgan ehsonchilarni ham Alloh berganini Allohning o'zi to'ldirsin. Allohim o'zing yakkasan, yolg'izsan. O'zing har yerda hozir va nozirsan. Har narsaga qodirsan. Hamisha o'zing qo'llab-quvvatlagin. Yurtimizda kambag'allar bo'lmasin, yetimlar bo'lmasin. Amin. Hamisha osmonimiz musaffo bo'lsin. Urush bo'lmasin. Allohim har bir bandangni ilohi ilovonda kabatillohni to'p qilguvchi bandalaringdan qilgin. Bergin. Berganing bilan Alloh sendan kamaymaydi. O'zing qo'llagin Allohim, sendan boshqa bunday chevar yo'q. Allohim o'zingga hamd sanolar bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Yashaylar.